Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzu karboksiterapiya muolajasini bajarish. Karboksiterapiya zamonaviy muolajalardan biri hisoblanadi. Chunki bitta muolajaning o'zida yuzda samarasini ko'rsa bo'ladi. Albatta, bu muolaja qanday yuzlarga to'g'ri keladi degan savol tug'iladi. Bu muolaja husnbuzarlarni ketkazadi, davolaydi, husnbuzarlardan qolgan dog'larni ham ketkazadi. Yuzdagi dog'larni, yuz terisi charchab qolgan, ranglari ketib qolgan bo'lsa, mayda ajinlarni ketkazadi, oqartiradi. Hattoki ikkinchi baqbaqlarni ham yog'ini eritishga ham yordam berar ekan. Albatta, yuzda dog'lari katta bo'lsa, buni haftada bir marta bajarib, 5-6 marta takroran bajariladi. Bugungi mijozimizning yuzi silqib qolgan, mayda ajinlari bor, ranglari ham ozgina ketib, yuz terisi charchab qolgan. Avvalambor muolajamizni yuz tozalash bilan boshlaymiz. Bizning mijozimizning yuzlari, ko'zlarini pastlari, ranglari to'qlashgan, mayda ajinlari bor. Yuz terisi ozgina silqib qolgan, ranglari ketib qolgan va biroz osilish bor. Albatta, bu muolaja yuzni ham taranglashtiradi. Birinchi bo'lib muolajani yuz tozalash bilan boshlaymiz. Yuz sovuni bilan yuzga ishlov beramiz. Apparat yordamida yengil tozalab olamiz. Bu muolajadan oldin chuqur tozalash yoki og'riqli muolajalar qilinmaydi. Yengil tozalash ishlari olib boriladi. Brushing yordamida yumshoq gubka nasatkasini qo'yib, massaj yo'nalishi bo'ylab tozalab olamiz. Sovun qoldiqlarini iliq suvda yuvib olinadi. So'ng bu muolajaning alohida idishda geli bo'ladi, maxsus va alohida niqobi bo'ladi. Birinchi bo'lib toza yuzga shu gelni surib olamiz. Butun yuz qismiga surib olinadi. Ko'zning past qismiga ham teriga surib chiqiladi. O'zining maxsus niqobini olib, yuz qismiga qo'yib olinadi.
Bu muolaja pilingga o'xshab biroz achishtiradi. Mijozimizni ogohlantirib olishimiz kerak. Peshona qismidan boshlab sekingina yopishtirib olamiz. Ovoz ham eshitiladi. O'zining nomi bilan aytib turibdi, karboksiterapiya. Ya'ni ugel kisli gaz bilan davolanish degani. Qo'limiz bilan ham yordam beramiz. Yuzda juda ham yaxshi ishlaydi. Ko'z qismini ehtiyotkorlik bilan bosib chiqiladi. Ustki qismini, so'ng baqbaqga qo'yiladi. Bir 2 daqiqadan so'ng yana bu muolaja takrorlanadi. Gel suriladi yuz qismiga, yana bosib chiqiladi. Ikkinchi marta ham yuzga surib olinadi. Shunda muolaja yanada yaxshi samara beradi. Lab atrofiga ham suriladi. Mayda mimik ajinlarini ham ketkazadi. Ehtiyotkorlik bilan, sekin astalik bilan qo'limiz bilan bosib chiqamiz. Ishini kuchaytirib beradi. Bu muolaja hattoki yuz terisini immunitetini ko'tarib, ko'rinishini yaxshilab beradi. Pastdan sekin niqobni yechib olamiz. 1-2 daqiqadan so'ng iliq suvda yuvib olamiz. Albatta yuz qizargan bo'lishi mumkin. Tinchlantiruvchi niqob qo'yiladi. Niqobdan oldin namlantiruvchi svirtkadan suriladi. So'ng niqob tayyorlab olamiz. Bu niqob yuzni tinchlantiradi, taranglashtiradi va bu niqobning tarkibida
vitaminlar mavjud, yaxshi ko'rinish beradi. Bu niqobni ko'z atrofiga ham qo'ysa bo'ladi.